Assalomu alaykum, kanalimiz kuzatuvchilari. Bir buxorolik akamizni to'ylarini, 2003-yilda yozilgan shunaqa video kassetadagi to'ylar ekan, ko'rib turibsizlar. Chiroyli qilib, sifatli qilib fleshkalarga yozib berdik. Mana, 2003-yildagi to'y marosimi ekan. Eski to'ylar bo'lsa ham, xudo xolasa, sifatli qilib ko'chirib berdik. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqarasizlar. DVD disklar, video kassetalar, barcha turdagi chiroyli qilib fleshkalarga tushirib beramiz. Biz Andijon viloyati Paxtaobod tumanidan O'zbekistonni barcha hududi bo'ylab BTS pochta orqali qabul qilamiz va yetkazib beramiz. Bu buxorolik akamiz ham bizga BTS pochta orqali chiqarib berdi. Fleshkaga yozib bo'ldik. Yana o'zlariga, xudo xolasa, bugun BTS pochta orqali o'zini tumaniga jo'natib beramiz. Mana, ko'rib turgan bo'lsanglar, fleshkaga yozilib, televizorga qo'yilgan holati, fleshkadagi yozib berdik. Chiroyli qilib yozib berdik. Xudo xolasa, shunaqa apparatlarimiz bor. Video kassetalarda eski bo'lsa ham yaxshi o'qib beradi, sifatli ko'chirib beradi. Mana, 2003-yildagi to'y, shunaqa televizorlarga to'liq tushadigan qilib Full HD formatda yozib beramiz.